Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga qozon va tovalarni oqartirish mavzusida video tayyorladim. Hurmatli uy bekalari, ba'zida 1-2 soat vaqtingiz internetlarga qanday qilib ketib qolganini bilmay ham qolishingiz mumkin. Shuning uchun uyda foydali mashg'ulotlar bilan ko'proq shug'ullanishni sizlarga tavsiya etardim. Masalan, tagiga olov yoqib yoki agar kvartira, ya'ni ko'p qavatli uyda yashasangiz, gazga qo'yib ham oqartirishingiz mumkin. Bunda tovani yoki qozonni olov ustiga qo'yamiz va tagiga yaxshi o'tindan yoqamiz. Musul, salafan, eriydigan narsalar yoqmaymiz. Tagiga yarim soatcha yoqqanimizda o'zi ko'chishni boshlaydi. Sal-sal pichoq bilan urib turamiz. Mana ko'rib turganingizdek, qozonimiz qop-qora edi tagiga o't yoqmasimizdan avval. Endi tagiga o't yoqdik va bir soatlar chamasi turdi. Chunki bu qozonimiz o'zi juda qalin bo'lib qoraymagan edi, lekin qop-qora bo'lib qorayib qolgan edi, yuqqa edi. Qancha qalin bo'lsa, ko'chishi shuncha oson bo'ladi. Hozir ko'rsatamiz. Mana ichini qorayganini pichoq bilan qirib olamiz. Agar ko'p yoqsangiz, ichi ham to'kilib tushishi mumkin. Hozir ichida qolib ketdi. Yana ko'proq yoqishimiz kerak edi aslida. Ko'rsataman sizlarga mana oqarayotganini. Bundan keyin shuni ham ko'rsataman. Mana ko'rib turibsiz. Mana yaltirlab anchamcha qolganini sim yuvgich bilan yuvib yuborsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz. Mana skorovkamiz qanday oqargani mana. Olov bilan oqartirish usulidir. Qozonimiz 1 soatda, skvortkamiz 15-20 daqiqada tayyor bo'ldi, oqarib, chiroyli bo'ldi.